Va alaykum assalom, o'rlinglar. Sizlarga aziz boshqarmasi inspektor Turmonovman. Yaxshimisiz? Rahmat, xudo qo'shish. Yaxshimisiz? Alloh qo'shish. Aha. Hujjatga tashrif qo'ysa bo'ladimi? Xizmat guvohnomangiz bilan tanishib qo'ysa bo'ladimi? Mana shopirga nisbatan kimman? Mana shopir deyman, peshovodga to'xtab olgan ekan deyman. Peshovoddan to'xtagan, stankadan chiqyapti, mashinani olib chiqib ketyapti. Mayli. Xo'p, Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi, xizmat guvohnomasi, Sardor Turbonov, Sardorbek. Sardorbek Arabidinovich. Arabidinovich. 2022 yil 31-dekabr. Dislokatsiyamiz bormi, o'rtoq inspektor? Body kamerani ishlayaptimi? Chiroq yonib o'chmayapti-yu. Hujjatingiz ko'rinmayapti, to'sib qolyapti hujjatingiz. Hozir men sizga ko'rsatib beraman. Body kamerasi ishlamayapti. Aha. Yaxshi. Body kamerasi nimaga ishlamayapti, o'rtoq inspektor? Hurmatli haydovchi, xizmat guvohnomam ko'rsatdim, sizga seni ko'rsatdim men sizga. Marhamat qilib o'zingizni avtomashinangiz hujjatini taqdim qiling, maylimi? Bo'ldi, body kamerasi nima uchun ishlamayapti? Body kamerasi ishlayapti, ko'cha. Chiroq yonib o'chmayapti. Zaryad tugagandi. Zaryad tugab bo'lgan bo'lsa, demak sizga hujjatlarni taqdim etishga majbur emasman. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2018 yil 1-dekabr. 975-yillik qaror. Yaxshi. Ko'rsatmaysizmi? Yo'q. Men yaxshi bo'lamasa ko'rsatmayman. Lekin sizga maslahatim, o'rtoq inspektor. Xo'p. Body kamerani zaryadlantirib, faol holatda ishlashlarini maslahat beraman. Bo'lmasa prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevning qarori bor. Jinoiy ish qo'zg'atiladi degan. Albatta, uning xabarim bor. E'tiborsiz ko'payib ketdi. Aha. Siz kim dedingiz? Bo'ldi. Sardorbek aka, iltimos qilaman.